Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Mana xudo xolasa 4 talik konfetimiz tayyor. Mana tayyorlab oldik. Xudo xolasa mana karobkasi emis bo'ldi. Tayyorlab oldik. Xudo xolasa tayyor. Patnislari neginchalik? 4 talik konfetimiz. Gullari ham chiroyli. Xudo xolasa skidka narxda qilib beryapmiz. Kimga kerak bo'lsa agar telefon nomerimizni qoldiramiz. Bemalol bizga aloqaga chiqishlar mumkin. Buni skidka narxida 100 ming so'mdan qilib beryapmiz. 4 talik konferensiyamiz skidka narxida 100 ming so'mdan qilib beryapmiz. Original zarar ketmaydi garantiya bilan. Patnislari neginchalik mana? Ko'rinyaptimi? Neginchalik patnislari? 100 ming so'mdan qilib beryapmiz. Xudo xolasa kimga kerak bo'lsa pastda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishlar mumkin.